Hayotda o'z oldiga katta maqsadlarni qo'yib, u tomon tinimsiz harakat qilayotgan madonatli insonlar juda ko'p. Bugun hikoya qilmoqchi bo'lgan qahramonimiz o'qishdan 5 marta yiqilib, faoliyatini farroshlikdan boshlagan inspektor ayol. Xurzoda Raimqulova Qoraqalpog'istonning Olis Taxtako'pir tumanida tug'ilgan. Qiz bola bo'lishiga qaramay, yoshligidan harbiy, ichki ishlar organlari sohasiga qiziqqan. U hozirda Taxiatosh tumani ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida ishlaydi. Podpolkovnik unvoniga ega. Xurzoda Raimqulova Ichki ishlar vazirligi akademiyasi imtihonlaridan bir emas, ikki emas, naq 5 marta yiqilgan. Shunga qaramay maqsadiga yetishish yo'lida ortga chekinmadi. Sohaga qiziqishi sabab u bu yillar mobaynida Ichki ishlar vazirligi akademiyasida oddiy farrosh bo'lib ishladi. Yashash va o'qishga tayyorgarlik uchun pul yetmagani sabab tungi soat 22:00 dan keyin maktablarning polini yuvishiga ham to'g'ri keldi. Usta tarovga qiziqishligim sol darajada bo'lgan. Men kerak bo'lsa, usta akademiyada farroshlik qilganman. Ham usta farroshlik xizmatim uchun taqana bir 17 ming so'm qana pul beradigan edi, oyligim sol darajada bo'lgan. Uyimdan anamdan taqana 10 ming so'm keladigan edi. Bu uchun Toshkent qalasida 27 ming so'm yashash uchun dim az pul edi. Bizga qo'shimcha pul topu maqsadinda men Taxtako'pirda yana bir qo'ng'si qizim bor edi, do'stim bor edi. Buni maqtanib aytsam bo'ladi. Usta qizim hozirgi vaqtda Jahon tillar universitetining dekani Qarifa Falvonova meni birga yetib borib, tungi soat 10 dan keyin borib, bizlar maktabning polini yuvatgan edik. Usta maktabning polini yuvganimiz uchun ayna tek qana 5 ming so'm qana bizga pul beradigan edi, qo'shimcha daromad. Bizlarning ulima bir aylik daromadim sol vaqtda mening 27 sonda 32 ming so'm pul menen men Toshkent qalasida yashaganman. Xurzoda tengqurlari orasida turli xil gap-so'zlar qaytanga unga kuch berganini, akademiyadan yiqilgan yillari qishlog'idagi sinfdoshlari aytgan kamsitishlar motivatsiya berganini aytadi. Har doim o'rindan turishga bir voqea sabab bo'lganini ta'kidlaydi. Sonda qo'ngsi balamning aytgan so'zi esimdan qattiq chiqmaydi, yo'lda ketib boratgan. Masalan, maqam kemsitib so'ylagan so'zlari bor. Akademiyaga kimlar topshiratgan bilmaydimekan adamlar, ha, akademiyaga topshirmoqchi qizlaring degan so'zlarini aytdi-da maqam. Menga nisbatan aytdi, biroq o'zlari davos bilan aytib turdi so'yda balalar. So'l kezda 3-4 bala turib edi, biroq so'l bala haqqında qattiq eslayman. Bir chetdan hozirgi vaqtda izbezlikda so'g'an men kelmesten tapsırganım, sozatka, so tarauğa erispes türüp, men aulıma qaytpayman deyip koygan şartlarım sonun nesinden çıkar deyip oylayman. Bırak hazırgı vaqtta körse kattığa uyaladı bu bala menden. Jügürp kep, jümsılar yam tüsken. Mağan da gendi, işkislerge, men so Taxtako'pir rayonuna, jümsılar menden bargan vaqtta, adelden aldında, daş kralmay tırgan vaqtlarında hem körgen men, bırak kattı kısınıp qağan. O balalar özlerinin hatesini biledi, bırak bir men olarga rahmet aytaman. Sebebi sol vaqtta sonun bir ağız sözünen men tap kirmesem qaytpayman degen mende maqsat paydo boldu. Sol maqsatime erisu uchun sol Toshkent qalasında kichkintay aylıklarga, sonca qosımcha repetitorlarga, qosımcha sol jumıslardı islep, sonca daje farrashlık qılu darajesine chiqqan. Masalan, hammesine shidap berdim da soning uchun. Xurzoda Raimqulova 14 yildan beri ichki ishlar vazirligi sohasida ishlamoqda. Oilali, 3 nafar farzandning mehribon onasi. Ham ishga, ham oilaga tengdek ulgura oladi. Nukus shahridan Taxiatosh tumaniga har kuni qatnab ishlaydi. Uy ro'zg'or yumushlariga ulgurishga harakat qiladi. Har kuni sigir sog'ishga ham vaqt topadi. Kechqurunlari onasi 3 nafar qizni kutib oladi. Qahramonimiz biz bilan suhbatda faoliyatidagi eng og'ir damlarni esga oldi. 2020-yili sentyabr ayı edi, karantin. Hami koronavirusda ağır batırgan vaqt. Xalqımızda dum ağır jağday edi. Sol sebeple joqardan tapsırmalar köp. Densaulıqtı saqlaw ministerligi menen birgelikte bizler ichki işler ministerligi qatty xalqtıñ bizlerdiñ isengen adamlar edik sol vaqtta. Sol vaqtta men jas bolsañğan edim. Kerek bolsa 3 aylık perzentim menen so jumısqa çıkıp ketkenmen. Üyde jatuğa şıdabam tura almağanman da. İdaramızda şıkpauğa da bolmas edi. İdaramızda birde bir kızmetker kalgan joq edi bizlerdiñ bölümimizde. Soñ üçinam tapsırmalar köp bolgan sebeple şıdap tura almastan jumısqa çıkıp ketkenmen. 3 aylık perzentim tastap. Endi karap tursañ üydegilerinde narazılışıklar boldı. Al balalarga juqtırıp alasan go, üyde jatpaysan ba degen zatlar boldı. Bırak mende halkıma degen
Мен де бәрі бірам ішімде не бар да, ол затқа мен шыдап тұра алмаған болар едім. Инспектор аял билан сұхбатымыз якунида Хурзада өзі кеп аяллерге, яшларге тавсияларын берді. Унинг айтишича, энг мухими инсон өз алдига катта мақсадларни қоя олиши ва унга етишиш учун тинимсиз ҳаракат қилиш керак. Ҳар бир инсон олдина мақсад қоюи керак. Сол мақсадга ерису учун тинимсиз ҳаракат этсанг, албатта сол мақсадга ерисасан. Егер жиғилиб қолдинг ба? Туру керак. Экинчи марта жиғилсанг, жана туру керак. Үшінші мәрте жығылсаң және тұру керек. Һәм тұрып қақ-қақ үстімізді әрекет етуді басламыз керек. Бұл әрекетті еттік пе, әлбетте біз мақсатымызға жетсеміз. Егер ол орнына бізде тұра алмадық па, біздерді қолымыздан жетегілеп, көтеріп, ол орнынан шығаратын ешкім таба алмайды. Тек қана өздеріміз, өздеріміз қана біздер өздерімізді жығылған жерден шығуға себепші бола аламыз. Соның үшін қызларға айтарым, әрекеттен тоқтама. Мақсат қойып білің, ам әрекет етің, мақсатқа жетсе мен дегенше әрекетті тоқтатпаң деп айта аламын.